Alloh subhanahu va taoloning qonunlari kavniy qonunlari bor. Bu qonunlar masalan yomg'ir yog'ishligi, masalan olovdagi, suvdagi qonun, osmondagi va boshqa qonunlar va shu bilan birga odamlarning ishlaridagi qonunlari bor ekan. Kim agar yaxshilikni xohlasa, o'ziga yaxshi bo'lsin desa, birinchi bo'lib turib o'sha odam Alloh taoloning qonunlariga yurish kerak. Allohning qonuniga teskari chiqqan odam xuddiki tog'ni shohlayotgan echkiga o'xshaydi. Echki tog'ni shohlashligida nima zarar beradi toqqa? Tog'ni joydan qimillatadimi? Nima qilinadi? Shoxini sindiradi faqat. Allohning qonuniga teskari chiqqan odam ham xuddi shunday bo'ladi. Hech qanday Alloh taologa odam zarar bera olmaydi.